bir savol qiziqtiradi dedi. San'atkorlar har xil bo'ladi de mana. Sizlar uylangansizlar va uylanganingizni qaysidir ma'noda yashirmaysizlar. Qolaversa bir g'urur bilan bemalol aytasizlar. Lekin ba'zi bir san'atkorlar negadir uylanganligini yashiradi. Mana sizlar uylanganingizdan keyin muxlislaringiz kamayib qoldi. Endi asl muxlis menimcha kamaymaydi. Endi misol to'g'ri, balkim o'sha yosh qizlar qiziqishi kamayardir balkim. Lekin bizi hozir yoshlar uchun ishlamayapmiz. Yo shunaqa tushunchada demoqchiman-da, boshqa guruhlar deydi yoki xonandalar deydi. Balkim bu insonlar qo'rqayotgandir shu yoshlarni yo'qotib qo'yishdan. Balkim. Lekin bizi uje unaqa yoshda emasmiz, uje bizi katta insonlar uchun, ona xollar uchun. Kengroq auditoriyaga. Auditoriya kengroq bo'lishi uchun ijod qotgan san'atkor hisoblanamiz, xudo xolasa. Chunki bizlar shunga harakat qilamiz. Uje yoshlar faqatgina yoshlar emas, katta yoshli insonlarga ham ijod qilib beramiz. Televideniya haqida gap ketar ekan, har bir ijod mahsulini taqdim etib, uni aylantirish albatta o'ziga yarasha bir moddiy taraflari bor. Ya'ni bir hit taronani chiqarish o'zi bir muammo o'zi aslida bugungi kunda yaxshi bir qo'shiqni chiqarish. Bu qo'shiqni chiqarish uchun yaxshi shoir bilan ishlash kerak, yaxshi bastakor bilan ishlash kerak, yaxshi studiyada yaxshi qo'shiq aytish kerak, yaxshi studiyada yozish kerak. Har biri u borib pulga taqaladi. Qo'shiq tayyor bo'lgandan keyin hit deylu mayli, o'sha qo'shiq zo'r bir narsa chiqdi deylu. Uni ommaga taqdim etish undan darajada eng kerakligi, eng qiyin vaziyat shu vaziyat. Mana shu vaziyatdan qanaqa o'tyapsizlar? Endi shuni mana to'plab sekin yig'a. Endi biz nima deydi, elimizni, xalqimizni xizmatlarida bo'lamiz. Shu yerda yig'ib tergan o'zimizni mablag'larimizni shu ijodimizni ishlatamiz. Endi hozirgi kunda to'g'ri aytasiz, Muxtor aka, oldi bizni birinchi chiqqan paytimizda rotatsiya qilish juda ham bir onsoydi, o'zingiz bilasiz. Bitta kanalimiz bo'lardi, 30-chi kanal o'sha paytda. Hozirgi kunda rivojlanib ketdi, kanallarimiz juda ham ko'p. Undan tashqari hozirgi kunda kanallarimiz sal qimmatliroq bo'ldi har bitta san'atkor uchun. Bu rosta kasb. Buni narsani biz etishdan uyalmaymiz, hech qachon. To'g'ri, kimlagadir qiyin bo'lib qoldi. Mana o'zimiz ham inagida qiynalamiz. Chunki rotatsiya qilish juda ham sal qimmatroq, chunki hozirgi kunda bitta qo'shiqni 3 oy aylantirishingiz kerak bo'lib qoldi. Mana shu 3 oy aylantirish uchun qancha mablag' sarf qilinadi? Qancha mablag' sarf qilinadi? Qani taxminan? Taxminan bir mana o'zim muqom cho'tim bo'yicha so'mda aytganda, so'mda aytganda 100 milliondan oshib 100 milloncha ketadi. Bitta qo'shiqni bitta rotatsiya emas, qo'shiq boshdan yaralish jarayonida. Bitta kanal haqida gapirmayman, 3 ta kanal bor bu summaning ichida. Shu narsani men yozuvchi zo'qib chiqdim bir, o'tirib zerikdim. O'ylab shu o'sha ijod qilmayotgan paytlarimizda fikrlab chiqdim. O'sha vaqtda o'sha 160 million pul ketdi. Bitta qo'shiqni 3 oy ikkita kanalda, o'sha televideniya kanalida promo qilish uchun to'xtamasdan kuniga 2 mahalda, men 3 mahal hali. Shunda ham 2 mahal. Ha, shunda ham 2 mahalda yozdim. Prosta 3 mahaldan yozganda bilmadim u qanaqa summa. Buning ichiga radio qo'shilmagan. Yo'q, radio qo'shilgan, qo'shilgan. Lekin unaqa Joski promoga qo'shilinmagan-ku, lekin tanish bilishli. Ha, iltimos qilaman. Endi radioda bizda xudoga shukr, radioda xudoga shukr o'zligi qo'yib turishadi hamma qo'shiqlarimizni yoqtirib qo'yishadi radio o'sha playlistini tayyorlagan insonlar. Rahmat, baraka topsin. Baraka topsin. Lekin mana televideniyaga keladigan bo'lsa, televideniya sal bizaga o'sha har bitta san'atkorga qimmatli qilyapti deb o'ylayman. Chunki san'atkor qiynalyapti rotatsiya qilish uchun. Bu san'atkorga o'sha bekitadigan narsa emas, bundan uyaladigan narsa ham emas. Sal televideniya qiynab qo'yadi. Albatta. Va ba'zi muxlislar, muxlislar deymizmi yoki o'sha to'y qilayotgan yurtdoshlarimiz ba'zan o'sha sevgan san'atkorini, xonandasini, guruhini o'zini to'yda ko'rishni istaydi-yu, lekin puliga borib taqalganda bir ozgina qiynalib erish tuyuladi-da ularga. Masalan, palon pul deyilganda bu qattan bu havodan olib qo'yishadimi bu pulni degan ma'noda.
Men Jamshid unga o'zining fikrini bildirsin, keyin mana ham bir ikkita gaplarim bor, chiroyli savol bo'ldi. Endi misol o'sha muxlislar qaysi san'atkorni misol nazarda tutib gapirasiz? Hammasini aytasizmi? Hammasini. Hammasi, hammada o'ziga yarasha, o'zi. Hammada misol hammada. Hammada misol hammada har xilda xizmat narxi har xil. To'g'ri. Misol uchun, agar kimdir o'sha katta pulni aytayaptimi, o'sha odam balkim o'sha shunaqa katta xarajat, sazovor xarajat bo'lishiga shunaqa sazovor bo'lib shunaqa ishlayapti, shunaqa pul tikadi xizmatiga. O'shaning uchun shunaqa pul yetadi deb o'ylayman mana. Endi mani o'zimni shaxsiy fikrim bu savolingizga. Endi misol to'y qiladigan insonlar to'g'ri. Hozirgi kunda O'zbekiston Respublikasida har bitta odamni agar biladigan bo'lsangiz, balkim tekinga ham bor berishimiz kerak edi. Bu insonlarning fikri bo'yicha. Misol xalqimizga tekin bo'lsa yaxshi. Albatta. Mana misol qancha arzon qilib bersangiz, yana arzon qilib beraman. Bu narsani biz 15 yil davomida ko'rib kelganmiz va o'ziga yarasha misol agar kambag'al insonlar bo'lsa, biz tekinga ham beramiz. Hozir kunda ham bemalol deta olaman. Agar rosta gazim shu mablag' yetmaydi. Rostdan bir misol, endi qani endi bitta savol bergandi menga. Aka bitta kambag'alning to'yi bo'ldi. Xo'p, mayli, kambag'al qatti to'y qilsin. Uyga keldi, uyga keldi. Versalda, Osiyo. Versal Osiyoda menimcha kambag'al inson to'y qilmasa kerak edi bu. Mana shunaqa fikrim. De endi bu endi bitta oddiygina anaqa-ku. Endi bitta narsa aytamanki, san'atkorni yonini olishmas. Agar misol, например, san'atkorga keldi, misol katta summani aytdi. Unga yoqmadi. Misol 20 million dedi. Misol 30 million. U odamga mablag'i yetmayapti, to'g'rimi? Endi u san'atkorni ham to'g'ri tushunish kerak-da. O'zidan o'zi yaxshi ko'rmaydi-ku xalq. Demak, o'sha inson ishlayapti shu daraja uchun. Shu daraja uchun aylantiradi. Har bitta xalqimiz o'ylaydiki, artistlar mana buncha pul topadi. Zo'r pul topadi, zo'r yuradi, zo'r mashina haydaydi. Lekin unaqa emas. Artistlar ishlatilayotgan pulni hisoblashmaydi. Ijodga ketayotgan pulni hisoblashmaydi. Mana misol, например, bitta ijodga sizga hal etib o'tganimda 160 million puldan 4 oyga ko'paytirib yuboring, 4 martaga 3 oydan 1 yilimizni. 1 yil. 5 pul bo'ladi. Bo'ldi, 2 ga baro 2 ta bo'ladi-da, o'shanda 320 ming, 320 ming. 640. 640 million. Pul ishlatadi san'atkor yiliga kerak bo'lsa. Uni hech kim hisoblashmaydi. Kerak bo'lsa 3 minutda berib yuboramiz o'sha bu hali yeb ichimizdan tashqari oilamizdan tashqari, oilamizdan tashqari, ota-onamiz, o'zimizni kiyimimiz, usti boshimizdan tashqari ijod ko'ziga ketadigan. Ha, endi o'zingiz o'ylang-da, san'atkor nima qilsin? Yana bitta qiziq voqea bo'lgan shu savolingizga doir, men chunki juda ham yaxshi chiroyli savol berdingiz. Yo'q-da, lekin inson kelyapti-da. O'rta to'yga deyapti, arzonroq qilib ber deyapti. Xo'p, qanaqa arzon qilib ber? Ey, shundoqi bo'lsa ham zo'r bo'lardi, yaqinimiydi, o'rtog'im. Bo'pti, xo'p, o'rtog'ing nima ish qiladi deyapti? Ey, qo'ymayapti-da, ya mana shunaqa qilib beraman desam. Ya, o'rtog'im, naqimi, men oilangda mana biz do'stlarimizni oilasida xizmatda bo'lamiz. Har doim. Kerak bo'lsa choy ham tashlaymiz. Endi o'rtog'imizni o'rtog'ini ham uylantirib qo'yavermaymiz-ku, to'g'rimi? Akajon, biz ham nimadandir albatta tirichilik qilishimiz kerak, nimadandir topishimiz kerak, oilamizni boqishimiz kerak. Bizani o'sha san'at nonini yeymiz faqat. Nasibamni topaman deb kirgan joy. Kirganmiz. Endi men aytaman unga, xo'p, mayli shu do'sting nomi nima ish qiladi? Ham chuqur soyda deyapti, stroy materialida ishlaydi. Xo'p, bo'pti deyapman, shu chuqur soydagi o'sha stroy materialida ishlasa menga o'sha summa, men boradigan summali stroy material bersin, tepamda bitta qo'shnim bor. O'shanga shundoqqa hadya qilaman. Tekinga bersin nomni. Ha, o'rta o'zining narxiga beradi deyapti. Gapi kelgan narxiga beradi deyapti. Bo'ldi, men ham senga o'zining narxini qilib beraman o'rta. Bu noto'g'rimi? A unga tekin bo'lsa yaxshi ekanda, menga tekin bo'lmasa nitoygan. U g'alati-ku. Qanaqa tushunish kerak? O'sha narsani ko'p insonlarga mana shu narsani aytib o'tmoqchimanki, to'g'ri tushuninglar. San'atkor ham o'zini shu ijodini qo'yaptimi, demak oilasini boqadi. Misol, o'zini yurishtirishiga qaraydi. Faqat shundan oilani boqadimi ham. Buni ham to'g'ri tushunish kerak. Men san'atkorlarni yonini olishmas, to'g'ri bir xillik qimmat aytvorar balkim. Balkim o'sha san'atkorning oldiga borsa, har bitta san'atkor uyini eshigini tegib kelsa, hech qachon yo'q demaydi. Misol, rostdan kambag'almi? Okajon, men rostdan kambag'alroq edim. Mana bunaqa oddiyroq to'yxonada qo'yib turgan bo'lsa, san'atkorni hech qaysi yo'q demasa kerak deb o'ylayman. Shu
hiç kaysa. Korkunada. Lakin şu kembal bolanı makaladı ki, anta boy ortalardan yeterdi. Ettirtir, nakıldır, kepketsin. Bu başı ikisi. Bundan koru, bak, üyge bak, ozuge uçuraş. Okey, ben sana toyuk buldum, administrator alkalıymaz. Üyge ki, ben Rostan memleke toyukhanı dediyse, o sanatkaram ozu oyliydi ha. Rostan arzon toyukhanı da kodken ege. Ke bar verişim diye, sağ ol, böyle. Her bitti sanatkarda bu narsa vardı bileme. Ben hiç kaçıyorum sanatkarını, ya bu münaka, bu münaka diye almayayım ben. Çünkü her bitti sanatkarın özü gelişi, taşvişi, özü gelişi, işi. Ben bundan hiç hafı olmayayım ben. Sanatkar ne iş bile etotken bize demeyi şu narsa gez asıl olacağım. Özden özü kirli etmeyelim. Demeyi şu narsa gez, icat koy. Şu narsa gez, yetişkin geçe kança kıynadık yani. Kıynadık. Şu harcayat çekken, başakkat çekken doğrusu. Gerib olsa halkımız uklayatken payet icatı böyledi sanatkara. Misal değil, adli insanlar ve sanatkarlı ertelepten keç keç koçudu yuradı, keç kurum bile ertelepken uklaydı işe. Lekin şu sanatkar, şu ne deydi, halkımız için, yerimiz için şu keçesi uklamayı icat kılıyor. Çünkü bu yüz bilesiz icat keç kurum bile. Çünkü rastakasın uklamayı, tinç payet. Şoku yok. Artık adam bir zorla kılıyor. Telefon ne yap, cirin diyor muydu? Şuna. Kiyege, anı bitse oladı. Oza, ona kadar biz anı misal hizmet hakkı değil mi? Hizmet ki barışımız ona kadar kımmet emmezdi. Arzon rakı versizem barı, kanca arzon rakı versizem, yine arzon rakı şişkereyi oladı. Çoğunuzun oza ona kadar kımmet emmezdi. Cene ona kadar kodda ona kadar emmezdi. Show.